E'tirof etish joizki, prezidentimiz tashabbusi bilan hayotga tatbiq etilayotgan kambag'allikdan farovonlik sari dasturi bugun ko'plab kambag'al oilalar hayotini o'zgartirishda va turmush tarzini yaxshilashda ko'zlangan samarani bermoqda. Buni Dehqonobod tumanida amalga oshirilayotgan ishlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Xususan, O'zkimyo-sanoat aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisiga biriktirilgan Dehqonobod tumanidagi og'ir toifadagi mahallalarda dastlab ishchi guruhi tomonidan xonadonlarda to'liq xatlov jarayonlari olib borildi. Aholi bilan sayyor qabul va uchrashuvlar o'tkazildi. Dastlab mazkur hududlardagi boquvchisini yo'qotgan, kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarga tomorqachilikni rivojlantirish uchun kartoshka urug'lari yetkazib berilishi ko'zda tutildi. Qolaversa, ushbu xonadonlarda qo'shimcha daromad manbalarini yaratish uchun 16 ta fuqaroga motokultivator, 24 ta xonadon egasiga payvandlash apparati taqdim etildi. Bundan tashqari, o'zini o'zi band qilish uchun jami 40 nafar ishsiz xotin-qizlarga zamonaviy tikuv mashinalari olib berilib, mahalla fuqarolari yig'ini binosining bo'sh xonasida kooperatsiya asosida tikuvchilik sexi faoliyatining yo'lga qo'yilishida ham amaliy yordam ko'rsatildi. Bu borada tumanning Bozortepa va Obod mahallalarida amalga oshirilayotgan ishlar ham e'tiborga molikdir. Mana shu Bozortepa mahallamizda homiylar ko'magi tomonidan xotin-qizlarning bandligini ta'minlash maqsadida katta bir tikuv sex ochildi. Yana 5 kishini band qilish uchun mahallamizda qandolat sexi tashkil qilindi. Muhtaram prezidentimizni bizga ko'rsatayotgan yordamlari, e'tiborlarini orqasidan ko'plab xotin-qizlarimizga 25 nafar ayolimizga 20 tadan tovuq, 500 ta ko'chat, 25 ta xonadonga ularni kambag'allikdan qisqartirish uchun qo'ldan kelgan barcha xizmatlar qilinib borilmoqda. Bugun 10 nafar xotin-qizlarimiz ish bilan ta'minlandi, to'g'rimi? Bu degani o'sha xonadonlarga rizq, nasiba kirib boradi. Qishlog'imizda qancha joylarga borib, tikuvchilarga qatnashib, uzoq vaqtlarni sarflab yurardi. Mana endi mahallani o'zidan mana shunday 10 ta zamonaviy tikish mashinani xizmat qilayotganligi bizni xotin-qizlarimiz uchun, bizlarni oilamizdagi har qanday inson uchun bu bir rizq baraka bu xizmat qiladi. Tumanda 15 ta mahalla ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli og'ir hudud sifatida ro'yxatga olinib, ayni paytda mazkur mahallalarda aholining o'z tomorqasidan samarali foydalanishini tashkil etish orqali qo'shimcha daromad manbalarini yaratish hamda ekologik barqarorlikni ta'minlash bo'yicha tizimli ishlar olib borilmoqda. Ushbu mahallalar aholisi uchun tomorqa madaniyatini shakllantirish, uychi, sayxunobod tajribalari asosida daromad manbaini yaratish bo'yicha amaliy seminar ham tashkil etildi. Biz Dehqonobod tumanidagi Bozortepa mahallasi Sattorovlar xonadonidamiz. Bu xonadon egalari 12 sotiq yer maydonida 50 turdan ortiq mevali va manzarali ko'chatlarni har xil ekilgan. Bundan tashqari chorvachilik va parrandachilik ham yo'lga qo'yilgan. Eng quvonarlisi, bugun ushbu xonadondagi o'sha issiqxonalarda gullab yotgan limon ko'chatlari e'tiborimizni tortadi. Biz albatta bu xonadon bekasi Sayyora opani suhbatga tortamiz. 50-60 xil turdagi ko'chatlar bor, turli tuman. Mana bu yerda mana bu bodom ko'chat, pista ko'chatlar bor, tut ko'chatlar bor. Mana urug'dan ekkanman. Bu hosilga kirganlari ham bormi? Ko'chatlardan tashqari? Bodomlar, zardollar mana tugib yotibdi mana. Hosili yaxshi. O'g'illarim bilan, qizlarim bilan mehnat qilamiz. Ichki kishining bandligi ta'minlanyapti. 6-7 kishi. Endi chorvachilik ham yo'lga qo'yilgan, to'g'rimi? Nimalar boqilyapti bugun? Qo'y, echki, sigir, qo'zlarimiz bor. Hamma mahsulot mana shu uydan chiqadi, to'g'rimi? To'g'ri. Bozorga ham ulbi olgan, nimadir olgan borib turasizmi? Yog' olamiz. Boshqa chiqib niyati hamma narsalar agaratimizdan chiqadi, hamma narsa. Agar tomorqadan unumli foydalansa, qanaqa bir manfaatlar ko'rish mumkin? Bozorga borib chiqamiz, qishloqlarda shu tog'larga qishloqdagilar kelib olib ketadi, sotib oladi. 32 yil bo'lgan bo'lsa, deyarli qishloqda tog'li hududlariga bariga deyarli tok ko'chat, anor ko'chat, har xil turdagilarni ba'zilariga sotganman, ba'zilariga shunday tekin berganman. Mana biz ko'rdik, g'ozlar ham bor ekan, to'g'rimi? Ham bor, kurka ham bor. Uni foydali jihatlari haqida nimalarni ayta olasiz parrandachilikda? Shamollashga foydasi. Ko'p daromad qilaman shulardan. Daromad ham yomon emas. Yaxshi, natija juda yaxshi.
Shu kuni kambag'allikdan farovonlik sari dasturi 30 ta xonadon egalariga mikroto'lqinli pechlar taqdim etildi. 30 ta xonadonga 20 ta issiqxona va 10 dona baliqxona qurish uchun texnika va asbob-uskunalar ajratildi. Ayni paytda 6 ta artizan qudug'idan suv chiqarib, quvur orqali tomorqa egalariga yetkazib berish bo'yicha ham ishlar boshlab yuborildi. Shuningdek, Yashil makon umummilliy loyihasi asosida aholi tomorqalari uchun mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ajratildi. Xotin-qizlar bandligini ta'minlash maqsadida kichik turdagi qandolatchilik, tikuvchilik sexlari faoliyati ham yo'lga qo'yildi. Bu shirinlikni tanovul qilib ko'rdim, haqiqatdan ham mazasi boshqacha ekan. Buni sababi nimada? Buni sababi qizlarimizning mehnatida, qo'l mehnatida, mehrida. Pirogimiz bunday chiroyli shirin chiqishini sababi tabiiy mahsulotlarda. Bu asosan mana shu xotin-qizlarimiz uchun qandolat sexi tashkil etildi, to'g'rimi? Necha nafar ish o'rni band qilindi? 5 nafar ish o'rni bilan band bo'lindi. Juda xursandmiz. Rahmat kattakon. Bundan keyin shu shijoat bilan ishlab, qandolat mahsulotlarini yetkazib beramiz. Hozirda 40 ta turmush sharoiti og'ir oila vakillari tikuvchilik kurslariga o'qitilmoqda. Qo'shimcha daromad manbaiga ega bo'lmagan ehtiyojmand oila farzandlarining 100 nafari xorijiy tillar bo'yicha, 30 nafar esa IT kurslarida tahsil olish uchun zarur shart-sharoitlar yaratib berildi. Olib borilgan bu kabi sa'y-harakatlar natijasida 520 ta xonadonga amaliy yordam ko'rsatilib, 244 ta yangi ish o'rni yaratildi. Qo'l ostimga 200 nafar ishchim bor. Shundan tikuvchiligi alohida, kashtachiligi alohida. Shunday chiroyli mahsulotlarni ishlab chiqarish uchun ko'proq nimalarga e'tibor qaratilyapti? Qalampir nusxa, anor nusxa, atlas nusxa. Shu ko'proq hozir endi biz yana atlas nusxaga o'tdik. Atlas nusxani ham tikib ishchilarga tarqatganmiz. Hozir mana bu qishloq ayollari mana ayollar daftariga kiritildi, temir daftarga kiritildi. Hozirgi vaziyatda mana shu ayollarimizni ko'zini, quvonishini ko'rib hozir xursand bo'lib ketyapmiz. Mana endi hozir mana 10 ta tikish mashina mana yerda kali zavod yordamida bizga berildi. Qancha imkoniyatlar yaratib berilyapti. Mana qizlarimiz tikuvchilikka o'qitilib, kasb hunar o'rganib, mana endi o'z ro'zg'orini tebratish maqsadida mana yerga ishiga olindi, qabul qilindi. Qarangda, hozir mana tikuvchilikda, qandolatchilikda, ayniqsa milliyligimizda targ'ib etish uchun qancha mehnatini ayamasdan ko'rsatyapti. Men bundan quvonyapman. Tumanda O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati, Dehqonobod kaliy zavodi aksiyadorlik jamiyati hamda tuman hokimligi tashabbusi bilan dolzarb bir oylik safarbarligi doirasida ham tomorqalardan unumli foydalanishni yo'lga qo'yish bo'yicha ham xayrli ishlar olib borilmoqda. Viloyatimizning olis tog'li hududida amalga oshilayotgan bu kabi tadbirlar nafaqat mahalla aholisining turmush farovonligini oshirishda, balki yurtimiz ravnaqini yanada yuksaltirishda ham o'z natijasini beradi.